Hojijonamizni Toshkentga olib keldik. Hurmatli doktorimiz, qayerdamiz va nima qilamiz? Hozir tushuntirib bering. Assalomu alaykum. Mana bugun hojijonamizni olib kelibdilar. Biz bularning sog'liqlaridagi shikoyatlarini o'rganib ko'rib chiqdik, eshitdik va o'shalarga 10 kunlik seans belgiladik. Tez charchoq, uyqusizlik, ozgina asab bilan bog'liq, suyak, bo'g'imlar bilan bog'liq muammolari bor ekan. Shu apparatimiz yordamida shunaqa qulay o'tirgan holatda har kuni oladilar, ortiqcha og'riqsiz va hech qanaqa ukol dorilarsiz. 10 kundan keyin natijalarini, sog'liqlardagi o'zgarishlarni sizlar bilan bo'lishamiz. Gaplashib ko'ramiz. Bu o'zi nima apparatida? Bir tushuntirib eslatib qo'ying. Hop, bu apparatimiz vodorod atomini, eng kichkina atom bo'lgan vodorodni organizmga shunaqa ingalyatsion yo'l bilan kirgiziladi. Bunda hech qanaqa to'siqqa uchramasdan yurak qon tomir muammolari bilan bog'liq bo'lgan, miya faoliyati bilan bog'liq bo'lgan va organizmdagi suyaklar og'riqlari bilan bog'liq bo'lgan muammolarni bartaraf qiladigan apparat hujayralarni yoshartirish va sog'lom ko'paytirishini ta'minlab beradi. Rahmat. Xo'p. Agar sizni ota-onangizda ham qanaqangidir sog'lig'ida muammo shikoyatlar bo'layotgan bo'lsa, bizga 2 dona kupon hadya qilib berildi. Qaranglar, mana. Biz sizga beramiz. Faqatgina mana shu ota-onangizdagi muammo shikoyatlarini kommentariyada yozib bering va shunga qarab turib doktorlarni o'zlari o'qib chiqishadi va bu 2 kupon bepul kuponda kimga ko'proq nasib qiladi. Sizlarni kommentariylarga qarab turib, xudo xolasa belgilab beramiz. Eslatib o'tamiz, bepul ikkitasi. Kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar.